Oğlin. Amin. İşte barakatlı olsun. Hayırlar yaşasın. Tadaka kota kabul olsun. Allah. Assalomu alaykum, yaxshi insonlar, yaxshimisizlar? Bizni kuzatib turgan Oxunov vlog kanalini barcha shaddiy muxlislariga yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Azizlar, xudo xolasa mana erta tongdan yana dala chetidagi uyga otlandik. Bugun Yozyovonda kommuna qayrag'och degan joyida mana yog'ochlarni, ya'ni to'sinlarni yuklab, xudo xolasa ana shu dala chetidagi uyga olib boramiz. Bugundan bayovi ishlar boshlanadi. Xudo xolasa mana shu yog'och sotadigan akalarga ham katta rahmat deymiz. Juda ham katta chegirmalar qilib berishdi. Qolaversa mana kecha yozyovonlik bir tadbirkor hoja akamiz ham mana shu shifr, pishiq ishlarni gaplashdi. Juda ham arzon gaplashib yo'l kiralarini ichidan qilib o'sha arzon qilib gaplashib berdilar. Alloh rozi bo'lsin bu akamizdan ham. Siz duo qilib qo'yasizlar, hurmatli aziz yurtdoshlar. Kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa mana bugun yog'ochlarda, to'sinliklarda qarilar yuklab, xudo xolasa mana shu dala chetidagi uyga boramiz. Qolgan videoni bu yerda davom ettiramiz azizlar. Ana azizlar, xudo xolasa to'sinliklarni yuklab oldik. Endi borib rastaliklarni yuklaymiz. So'ng o'sha dala chetidagi uyga yo'limizda davom etamiz. Kuzatinglar. Mana xudo xolasa azizlar, to'sinlar olib keldik. Xormet aka, boshlab oldingizmi? Strapilarlar kechib ketdi hamma yo'g'i. Mana azizlar, yog'ochlar kelib tushdi, strapilarlar. Bu yerda mana shifrlar kelgan. Mana pishiqish ham kelyapti. Hozir orqamizdan shifrlar olib kelib tushirganmiz bu yerga. Azizlar, assalomu alaykum. Komlatsiz. Ana shetga olib boravering straplarni oldiga. Mana azizlar, pishiqishlar ham kelib tushdi. Xudo xolasa qora qog'ozlarni ham joyib qo'yishdi, hozir batafsil mana shopirimiz rachut qo'ygandan keyin ko'rsatib boraman. Mana azizlar, yana bir res pishiqishimiz kelyapti. Leyman, bugün iş kızgın bo'ladi. Havo ham mana zakasnoy bo'lyapti azizlar. Shunaqangi barq havo shabada. Bugun xudo xolasa mazza qilib ish. Mana azizlar, sekin astalik bilan hamma yo'q kirib kelyapti. Adashmasam bunda qum kirib kelyapti. Qum yo'q kelyapti. Keling aka. Hormat. Qum olib keldingizmi? Assalomu alaykum aka. Qolyapsizlarmi?
Xohlasa mana hurmatli obunachilar, hamma yoq kelib tushdi. Bugundan boshlab bayovoy albatta ishga kiramiz. Tez orada xohlasa uni bitkazishga harakat qilamiz. Mayli domlar rahmat. Otta yaxshi qo'yinglar. Sog' bo'ling. Ishlaringizga muvaffaqiyat. Bitta duo qiling. Amin. İşi barakatlı olsun. Hayırlar yoksun tadıga kota kabul olsun. Allah'a ekber. Rahmet. Sağ olun. Ha, maile. Selam atın. Sí, mientras las llamas, ¿no? Original. Ben azlar, az kötü olur adak ya bu. Ben az tokalısı, ben alıp da balık gelerini yapma alıştı. Sürgen benim tuvaleti olmayan. Boşla vallahi mi? Tokalısı. Qo'shnilar bugun mana ustalardan xabar olib, ovqatlar qilib kelishyapti ekan. Baraka topsin ular ham. Nima gaplar? Materiallar ko'rdingizmi? Materiallar. Mana azizlar, g'ishlar yana kelishni boshladi. Xudo xolasa mana hamma yo'q kirib kelyapti. Assalomu alaykum. Nima qilaylik? Ha, olib kirasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. O'zlaringa qulay joyda aytaveringlar. Tugunlar ko'tarib. Baraka topsin, baraka topsin. Bugün 60-70 faizini otabeyken kaldılar,
Bugün azlar super oş. Yani Andijon hamda Farg'ona uyg'unlashgan holatda, yo'qosh holatda Andijoncha Farg'ona cho'sh bo'ladi. Aralash. Aralash. Xudo xolatda piyozni qizartirib oldik. Endi suvini tashlab olamiz. Yaxshilab qovlab suvini berib olsak, suvi yaxshi bo'lib olgandan keyin suvini berib qo'yamiz. Bitta qaynagandan keyin guruchni yuvib kelib damlaymiz, oshimiz tayyor. Bugun odam soni ko'p, chunki ovqat ko'proq qildik bugun azlar. Bugun havo vapshe mutni bor, mazza ustaka. Qay bugun havo. Su quymoqchisiz. Endi xudo xolasa azizlar bitta qaynatib olamizda. Ve tayyor bo'ladi guruchni mana xudo xolasa uyitib qo'ydik. Abetdan 20 minut, yarim soat oldin ochdi bitta damlaymizda ana undan so'ng hammalaringni birgalikda oshga taklif qilamiz. Mana azizlar xudo xolasa ochdi ham damlab qo'ydik. Abit vaqt o'tib qoldi. Xudo xolasa ustalarda endi abitini beramiz. Oshlarimiz shirin bo'lsin, ishlarimiz o'ngidan kelsin. Manasi obunachilar hammasini xudo xolasi ishlariga rivoj bersin. Rahmat hammasiga. Shirin bo'lsin oshlarimiz. Bismillahir rahmanir rahim. Keling. Amin. 28 yil bo'ldi. Osh sog'inganlar uchun. Abi qozon. Boshqada. Ha? Pirurodada da chiroyli mana. Atrof terezo, bu yoq, makazo, bu yoq, bug'doyzo. O'char olib kelib qo'ying, dil murojaat mana. Qovoqlarimiz qani endi? Hayya, to'g'ri. To'g'ri tayyor mana. Ha? Boshlayapmiz. Ha. Ustoz siz o'tiring, men osh olib boraman, demaysiz, ha? Kelinglar, oling mana. Oshga. Oshga. Ey, osh tayyor, osh. Kelinglar. Bo'lasa mana. Aka, kelin, kelin. Uy, oshlar bu silkib ketdi, vobshe. Silkityapti-da? Gap yo'q, gap yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Joytaylab qo'ysin, mazurbek. Ha? Ha, tayyor. Otabekka tayyorlab qo'y. Go'shtlari Otabekka siz o'zingiz. Go'shtcha kerak-a? Ha, sizlar u yoqda. Qovoqlarimiz endi boricha turib pishirib olasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Bitta kichkina. Qo'y, ana cho'pullarga qoladi. Boshqa ketgan cho'pullarimiz bor. Ha. Go'shini go'sh qo'yib. Endi bu yerda ozgina oshimiz qoldi. Bu mana g'isht toshayotgan shopir akalarga. Keling, ana qilaylik. Qani obunachilar, kelinglar oshga sizlar ham. Sog' bo'linglar. Salat. Mana azizlar, xudo xolasa
İş jarayonlari zo'r ketyapti. Mana mashinalar birma-bir kirib, g'ishlar to'kib ketishyapti. Baraka topsin. Ey Aziz aka, xormen. Yomon qilibsiz-ku aka. Yaxshi qilyapti. Mana azizlar, xudo xolasa tualetga yo'lay qilib, mana shuna qilib sichashka qilib birdan quyib ketyaptilar akamiz. Bu tualetga boradigan, ya'ni hojatxonaga boradigan yo'lagimiz. Mana shu holatda albatta ketadi. Mana g'ishlar urilishni boshladi. Hamma ishlab yotibdi. Hurmatli obunachilar, shuning bilan bugungi kunimiz o'tdi bu yerda. Endi ertadan kelib yana ishlarda davom ettiramiz. Yana bir bor e'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, Apsaniyada Oybek akamizni karta raqamlarini qoldirib o'tamiz. Bemalol yordam qilmoqchi bo'lgan insonlar, ehson qilmoqchi bo'lgan insonlar aynan mana shu Apsaniyadagi karta raqamlariga mablag' tashlab o'z yordamlaringizni ko'rsatishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Ertagacha ko'rishguncha deb qolamiz, hammaga xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Andijon viloyat Marhamat tumanining tog' cho'qqisida joylashgan toza havo sihatgohida kurortologiya yo'nalishida quyidagi: yuqori nafas yo'llari xastaliklari, bronxit, bronxial astma, gipertoniya, insult va infarktdan keyingi holatlar, asab buzilishi, nevrozlar, oshqozon, o't va jigar kasalliklari, revmatizm, revmatoid, poliartrit, umurtqa churrasi, og'riqli sindromlari, bolalar miya falajligi, befarzandlik, bepushtlik, buyrak, siydik tutolmaslik va prostata bezi kasalliklari, kamqonlik, quvvatsizlik, 16 yoshgacha bo'lgan bo'yi pastlik kabi kasalliklarni davolaydi. Bemorlardan tashqari o'z sog'ligini mustahkamlovchi bo'lgan fuqarolar uchun ham ko'ngildagidek sharoitlar yaratilgan. Toza havo sihatgohiga marhamat qiling. Manfiy yo'llarga boy bo'lgan toza va quruq havo, go'zal manzara, shifobaxsh mineral suv hamda 10 dan ortiq fizioterapevtik muolajalardan bahramand bo'ling. Shuningdek, otda sayr qilish va ichki turizm xizmatlari mavjud. Toza havo sihatgohida 70 bosh tog' tuyalari mavjud bo'lib, maskanda tuya sutlaridan foydalanib davolanish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Yo'llanmalarni viloyat kasaba uyushmalari tashkilotlari birlashmalaridan olishingiz mumkin. Меня зовут Насимова Сахиба. Мы с сыном специально приехали из Казахстана. Мы про это санаторий слышали, наши родственники здесь лечились и нашли свое лечение, да? Из-за этого мы издалека, из города Астаны, специально приехали. У меня проблема с сыном, развитие этот, задержка речи у нас. Мы два дня уже лежимся, у нас результатов есть. Уже настроение как-то, когда мы приехали сюда первый раз, у нас вообще такое настроение было, уже отсюда таких настроение поднимается, такой прекрасная погода. В Узбекистане такое место есть, в котором можно лечиться, можно отдохнуть, можно на лошадях кататься, вот. Мы с сыном сейчас тоже катались, прям очень здесь хорошо. Ну, мы в восторге, одним словом. Манзель Мархамат Туманы, Тандырчы Кышлағы. Мурачат үшін телефонлар 91 коды білян 691 46 39, 93 коды білян 780 50 97.